Assalomu alaykum, assalomu alaykum, assalomu alaykum qadrli YouTube kuzatuvchilari. Sizlar bilan doimgidek Texnoolam. Do'stlar, siz hozir kanalimizni birinchi marotaba yangi ko'rayotgan bo'lsangiz, avvalo eslatib o'tamizki, kanalimizni yangi bo'lsangiz, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Videolarimizga like bosing, videolarimiz to'g'risida haqiqatini bir kommentariyda yaxshilab yozib qoldiring. Albatta, siz bundan erinmang. Do'stlar, mana bu yer. Ya'ni o'zimizning yer sayyorasi, o'zimizning galaktikamizning barcha ko'rinishlarini bemalol 3D vid kompakt yordamida bemalol o'rganib olishingiz mumkin bo'ladi. Bu yerda tasvirlar anchagina aniq keltirilgan, sizga tushunarli bo'lishi uchun ham bizning sayyoramiz, bizning quyosh atrofidagi 8 ta sistemamiz, 8 ta sayyoramiz, galaktikamiz barcha-barchalari keltirilgan. Undan tashqari yulduzlar asosan uzoqda joylashgan hisoblanadi. Bu matematik modellashtirish va boshqa fanlar qatorida to'g'riroq o'rganishimizga yordam beradi. Ajoyib tajriba va qiziqarli videolar doimo bizda. Ya'ni YouTube'da, YouTube auditoriyasida, o'zbek auditoriyasida yagona hisoblangan Texnoolam kanalida. Do'stlar, biz sizlarga ajoyib va takrorlanmas hech bir YouTube kanalda bo'lmagan videolarni chiqarishga doimo harakat qilamiz va chiqarishda davom etib qolamiz. Sizlarga yoqadigan, sizlar uchun ajoyib bo'lgan juda ham qiziqarli videoroliklar bizda bo'ladi. Barchasi aziz do'stlar, kanalimizdan uzoqlashmang. Davom eting mana do'stlar. Mana bu umuman bizning galaktikamiz atrofida juda ham ko'p meteorlar sodir bo'ladi. Men sizlarga tushuntirib bersam, mana bu o'rtadagi sariq quyosh, Venera, Mars, Yupiter, Yer, Saturn, Uran, Neptun kabi sayyoralarimiz bor. Mana bu yerda juda ham ko'p yulduz turkumlarini ko'rishimiz mumkin. Mana Chumash turkum, katta ayiq, ya'ni Zuhro yulduz deymiz. O'shalarning tasvirlarini bir xil holatda, ya'ni shinstagramik holatda bizlar bir-biriga kiydirib yo'naltirsak, ularni biz mana shunday shakllarga ega bo'lishini ko'rishimiz mumkin. O'sha sababdan ham bular mana shu katta ayiq deyiladi, Zuhro yulduzi, Chumash yulduzi va shunga o'xshagan Qutb yulduzi kabi bir qancha yulduzlar bor hisoblanadi. Asosan qutb yulduzi juda ham ko'p ishlatiladi. U kompas vazifasini ham bajaradi. Qushlar uchun ham, masalan, katta dengiz, ochiq dengiz va okeanlarda suzadigan insonlar uchun ham juda ham kerak bo'ladi. Osmon jismlari bizlarga halicha do'stlar juda ham bir qiziq, juda ham bir yashirin sirlarni ya'ni ochmayotgandek tuyulmoqda. Haqiqatan ham juda ko'p sirlar hali ochilganicha yo'q. Osmon haqida umuman gravitatsion kuch, bosim, sayyoralarning qanday hosil bo'lishi, yulduzning qanday hosil bo'lishi, qora tuynuk va hokazo narsalar haqida butun bir hammasi haqida do'stlar ochilgan yo'q, lekin ochishga harakat qilib ko'ramiz. Texnoolam kanalida barcha izlab narsalar topamiz. Siz bizlarni podishka qilib qo'llab-quvvatlab, chotki laklar bosib, kommentariyalar yozib tayyor bo'lib tursalar, bizlar videolarni chiqaramiz doimo.